Nimaga ba'zi bir odamlarda Allohni, payg'ambarning so'ziga muhabbati bor? Nimaga ba'zi bir kishilarni mana shunga nisbatan yov qarashi bor? Nimani belgisi bu? Soqol qo'yganni ko'rsa g'ash keladi. Biz musulmonlikni da'vo qiladi. Ro'mol o'ragan yoshroq bir qizlarni ko'rsa, zarini shu narsa deydi. Nimani belgisi bu? Janozaga qatnashadi, namoz o'qiydi, ro'za tutadi, ehtimol hoji aka ehtimol. Endi zarini endi shularga ochmasdan ro'mol o'rab. O'ynab olmaydimi shu o'rniga deydi. Nimani belgisi? Alloh va Rasulining hukmini qilayotgan bandani, qizni yoki yigitni ko'rib, shunga g'ash kelayotgan odam kim deyiladi? Munofiqlar ham birodarlar namoz o'qigan. Rasululloh orqasidan namoz o'qigan. Lekin mana shu qilayotgan zohiridagi ishlari ularni mo'minlar qatoriga qo'shdimi? Yo'q, qo'shmadi. Nima sabab? Qalbida Alloh va Rasulining hukmiga norozilik bor edi.